Yordam bering, jinniroq xotin orqamdan quvlab yuribdi. Qoch, bu meni o'g'lim. Aldayapti, uni birinchi marta ko'rib turishim. Qo'lingdagini ber. Sizga nima kerak? Mani tinch qo'ying. Qo'lingdagini ber deyapman. Aka, yordam bermasangiz bo'lmaydi. 3, 2, 1. Qochdik. To'xtalaring! Rahmat aka, qutuldik shekilli. Arzimaydi. Qo'rqma, u orqada qoldi. Qo'limda oyimni tillalari. Sotishga olib chiquvdim. Uyda non qolmagandi. U ayol o'shani ko'rib qolib orqamdan quvlab yuribdi. Yordam kerak demaysanmi? Mamamini olgin-da. Моя душа такая черная. Ol oyog'ingni. Ol deyapman. Ol oyog'ingni. Ol deyapman, iltimos. Ol oyog'ingni. Jonim bolam, iltimos mani qiynamagin. Shuni chiqargani uyi kuysin, uyi kuysin. Eting narsami bersin. Aka.